Do'stlar, 149 dollarlik chegirmamiz tugashiga atigi 5 kun qoldi. 10 yanvargacha o'sha hammaga ma'lum va mashhur bo'lgan, sinovdan o'tgan smart котёл larimiz, bular 2025 yilgi modellar hisoblanadi. 149 dollarlik chegirmani qo'ldan boy bermagan holatda ekrandagi raqamlarga murojaat qilib, котёл larni bron qilib qo'yishingiz mumkin va to'liq ma'lumot olishingiz ham mumkin bo'ladi. Hozirdan keyingi yilgi qishni harakatini qilib qo'yishlik maqsadga muvofiq bo'ladi. Biz sizga mana shunday sifatli, aqlli, kam chiqim котёл larni yetkazishda davom etamiz va servis xizmatlarimizni takrorlab o'tamiz. Hamma yoddan bilsa ham, 36 oylik kafolatga ega va shundan 12 oyda barcha turdagi ehtiyot qismlar ham mutlaq bepul taqdim qilinadi. Hali ham video ko'rib o'tiribsizmi? E bo'ldi, telefon qilib band qilib qo'ying, atigi 5 kun qoldi. 149 dollar foydadasiz.